Assalomu alaykum, parvozlar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Zo'rlarni boqib, zotlarni yetiltiryapsizlarmi? Ishqibozlar, mana shu videoni kommentariyasida Telegram kanalimizni ссылка sini qoldiraman. Nomi Qora quzg'unlar. Qo'shilib olinglar. Qiziqarli mana shu zotlarimizni sparing videolarini joylayapmiz. Qiziqarli maslahatlar berib boriladi, qiziqarli videolar ko'rsatib boriladi. Mana shu videoni kommentariyasiga Qora quzg'unlar nomi bilan ссылка tashlab qo'yaman. Ссылка ni ustiga bosib tursalaring, Telegramga o'tasizlar. Parvozlarni xo'rozlari yetaversin. Bu bolacha ko'ktoyimiz o'sha o'ynab yurgan xo'rozimizni bolasi, 1-may chiqqan. Xudo xohlasa, jonivor ham yaxshi ketyapti.